Go, jigarlar, xo'p, mana 1xBet platformasidan registratsiyadan o'tishni o'rgataman, do'stlar. Один клик, по номеру degan joylar bo'ladi. Har xilcha registratsiyalardan o'tsa bo'ladi, do'stlar. Xo'p, mana один клик, по телефону, email, через соцсеть lar orqali o'tsa bo'ladi, do'stlar. Biz hozir один клик bilan tezgina ro'yxatdan o'tib, registratsiya, mana ro'yxat, registratsiyadan o'tishni hozir ko'rsatib o'taman, do'stlar. Один клик ka bosamiz, do'stlar. Xo'p, mana O'zbekiston страна turadi. O'zbek so'mi turadi, ko'rib turganlaringday. Mana shu joyda o'zbek so'mi turishi kerak. Bonus va sport degan joyga, mana bu yerda kazino 1 games qilamizda va bonusni olamiz, do'stlar. Bonus albatta 7 milliondan hozirgi kunda yangi yil arafasida 19 million 900 gacha bonus beryapti, do'stlar. O'sha bonusni olish uchun mana bu yoqqa, xo'p, Tosh Bet deb, Tosh Bet promokodni kirgizamiz, do'stlar. Registratsiyani bosamiz. Mana ko'rganlaringdek, mana bu yerda mana птичка belgisi turadi, галочка ni qo'yish kerak, haqiqatdan 18 yoshdan katta ekanliklarini tasdiqlash uchun. Promokod Toshbet bo'ladi, do'stlar. 7 milliondan 19 million 900 gacha bonus albatta beriladi. Registratsiyani bosamiz, do'stlar, va kutamiz. Mana shu joyda bizga hozir xo'p, ha, haqiqatdan siz robot yoki robot emasligingizni aniqlash uchun deyapti. Xo'p, gidrant deyapti. Mana gidrantlarni tanlaymiz, do'stlar. Shu joydan o'tib olishimiz kerak albatta. Tanladik. Подтвердить ni bosamiz, do'stlar. Ko'rganlaringday, mana shunday holat bo'ladi va bizga hozir login parol beradi. Registratsiyadan o'tamiz. Nomer orqali o'tsa ham bo'ladi, uni ham ko'rsatib o'taman, do'stlar. Mana ko'rganlaringday, mana shu login parolni shunday skrinshot qilib, сохранить qilib, ichkaridan настройка dan kirib, bemalol o'zlaringni loginlaringni, o'zlaringni parollaringni bemalol qo'yib olish huquqiga egasizlar. Mana shunday bosgandan keyin mana avtorizatsiya deyapti. Mana shunaqachin holat, do'stlar. Mana ko'rib turganlaringdek, registratsiyadan o'tdik va mana bu joydan depozit qilinayotgan joylari bo'ladi. Depozitlar endi ular keyingi darajali. Misol uchun, mana shu yerda registratsiyadan o'tib, qanchadir miqdorda summa kiritsalaring, o'yin uchun qanchadir oz miqdorda summa kiritsalaring, 7 milliondan 19 million 900 gacha 31 dekabrda hozir aksiya, ularda aksiya bo'lyapti, bonus qo'shimchasi. Masalan, mana shu yangi registratsiyadan o'tganlarga bonus berilyapti, do'stlar. Xayr, sog' omon bo'linglar, ko'rishguncha, yana videolarda ko'rishamiz, do'stlar.